Bu xavf bütün dünyada, ayniqsa atrofimizdagi davlatlarda butunlay bartaraf etilmagan ekan, xotirjamlikka berilishga aslo haqqimiz yo'q. Respublikamizda epidemiologik vaziyat barqarorlashgandan foydalanib, virusdan xoli hududlarda iqtisodiyotni yurg'izib yuborish va odamlarni daromad bilan ta'minlash maqsadida karantin talablarini asta-sekin yumshatishni boshladik. Mana menda ma'lumotlar bor. Qaysi korxona ishladi, qaysi korxona ishlab boshladi, ertaga qaysi boshlanadi, qaysi tadbirkorlar bor, qaysi qo'shma korxonalar bor. Mana Xitoydan biz mana shu bir oyda ichida 670 nafar tadbirkor odamlarni olib keldik. Turtsiyadan olib kelyapmiz, boshqa yerlardan. Nima uchun? Iqtisodiyot to'xtamasligi uchun. Bunda biz aholinin karantindagi turmush sharoitini yaxshilash uchun ularning ko'plab murojaatlarini ham inobatga oldik. O'tgan selektorda berilgan topshiriqlarga muvofiq respublika komissiyasi tomonidan 8-maydan boshlab infeksiya aniqlanmagan yoki bemorlar to'liq sog'aygan Navoiy, Jizzax va Qashqadaryo viloyatlari yashil. Oxirgi 14 kunda virus aniqlanmagan, lekin davolanayotgan bemorlar bo'lgan Surxondaryo, Xorazm viloyatlari va Toshkent shahri sariq. Doimiy ravishda infeksiya aniqlanayotgan boshqa hududlarning barchasi qizil toifa hudud deb e'lon qildik. Ogoh bo'linglar deb aytayapmiz. Shu kunlari boshimizga tushgan katta sinovlar Buxorodagi ham, Sardobadagi ham bizga saboq bo'lish kerak. Qaysidir rayonda, qaysidir shaharda shu pandemiya karantinga ko'zboyamachilik qilsa, xayrlashamiz ular bilan. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Jahonda ayniqsa biz yaqin hamkorlik qilayotgan davlatlarda pandemiya tobora kuchayib borayotganini hammamiz ko'rib turibmiz. Bu holat bizga ham katta xavf solishi mumkinligini aslo unutmasligimiz kerak. Shu sababli barchamizdan hushyorligimizni yanadir oshirishni talab etadi. Shuncha qabul qilgan choralarimizni qo'yvormash kerak hali. Joylarda ham, korxonalarda ham hamma dezinfeksiya masalalariga e'tibor qilish kerak. Hali karantin turibdi. Maskani yetish man etiladi. Mumkin emas maskani yetishali. Shu sharoitda ishlashga, yashashga o'rganishimiz kerak. Hamma shuni bilish kerak. Qancha davom etadi, hech kim buni ayta olmayapti hozir. Har birimiz karantin va sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilib, o'zimiz, yaqinlarimiz va xalqimizning sog'lig'ini himoya qilish uchun mas'ul ekanimizni unutmasligimiz zarur va shart.